Mebelimizni qilib bering. Xona mebelida. Oshxona mebel. 1-2 kunda qilib beraman, aka. Qanaqa noinsof bo'lasan? Maki, buni qara. To'yimdan bir kun oldin olib borib beraman degansan. Qizim tug'ildi, o'g'lim tug'ildi. Qara, qarib ketdik. Mebel qanaqa odamsan, qilib berasanmi yo'qmi? Boshlig'ing chaqir. Boshlig'ing chaqir, chaqir boshlig'ing. Va boshlig'i, chiqi. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanaqa shogirdingiz? Tarbiya bersangiz bo'lmaydimi? Qarang, odamga eng kerakligi domda turadiganga oshxona mebel. Oshxona mebelni qilib bermayapti. 5 yil bo'ldi. Kutaveramizmi biz? Qarang, qarib ketyapmiz. Ha, semirmevir iflos. Senga necha marta aytaman, срочный ishlarni olmagin deb. Nima? Срочный mi 5 yil? Qanaqa odamsizlar? Vijdoninglar bormi? Mebelimi qilib beringlar. Mebelimi qilib Aka, beringlar. bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yig'lamang, bo'lib qoladi, ha? Oz qoldi. Necha qoldi? Bitkazib beraman. Dada, yig'lamang, eshitdingmisiz? Детский. Qilib bering, qizim ham издеваться qilyapti, qilib beringlar. Qo'ying, dadasi, yig'lamang. Unaqa спальный miz nima bo'ldi ekan? Ular 10 yil qilib bermaydi ekan u mebel shuylar. Oshxona mebel. Voy! Olmang tog'a. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Mebelimi 5 yildan beri qilib berishmayapti. Oshxona mebeli. Oldimizda och. 5 yil? Ha. E, tanishim bor, telefon qilaymi, tezda qiladi. Kim? Qiling. Rustam. Alo, Rustam, qayerdasan? Hozir mebel o'lchagani keluvdim, oshna. Bitta otaxonga срочный mebel kerak. Necha kunda qilib berasan? Ha, bir haftada qilib beramiz, 7 kun atrofida. Ey, tushunmayapsan, пожар, tezda qilish kerak. Ha, 4 kun, 5 kunda qilib beramiz, bo'ladimi? 5 kun, bo'ldi, gap yo'q. Otaxon 5 kunda qilib beradi, Rustam oshnam. Yo'q. Rustam! Rustam! Voy, yonishini qara. Oshxona mebel, Anjan mebelga rahmat, e. Nima bunaqa tezda bitirib berdinglar? Aka, bizdagi ustalar hammasi professional ustalar, aka. Shuning uchun biz ham o'z vaqtida mebellarni topshiramiz, aka. Rahmat, rahmat, lekin bitta narsada men oshnalarim ko'pda uylanmay yurganlar. Hammasiga oshxona mebel kerak. Rosa ko'p tanishim bor. Shu oshxona mebel so'rayotganlarga nimalari bonus esimdan chiqib qoldi. Aytib yuboraman, nimalari Aka, bonus? Oshxona mebelda раковина sini, idish quritadigan сушилка sini, aka, размер olinishini, joyida o'lchab turib, dizayn qilinishi, olib kelib, доставка qilib, o'rnatib berilishini ichida qilib beramiz, aka. Nimasi puli o'zi? Mebelni o'ziga pul to'laysiz xolos, aka. Mebelni o'ziga. Ha, rahmat, e. Akalar, Anjan mebelga murojaat qilinglar. Mana shu nomerlari. Bitta narsa, yangi tushgan ana Baxt chorrahasida yangi tushgan mebel bozorida ham bor ekan joyi, и Bo'taqarada ham bor ekan. Butun O'zbekiston bo'ylab o'lchab o'rnatib berish hammasi ichida ekan. Menga ham tez o'rnatib berishdi. Ko'rdinglar, ana unga yarilib yuraverdim. Bular молодец lekin, rahmat, ko'zimga yosh kelyapti. Bunaqasi bo'lmagan. Anjan mebel nomer 1. Shuni rahmat. Mo'ylovim ham ko'chib ketdi, qaranglar.